o'zingizdagi alg'ov-dalg'ov fikr xayollarni to'xtatishni o'rganing. Hech bo'lmaganda diqqatni jamlash mashqlaridan boshlasangiz bo'ladi. Ya'ni 3 minutlik nafas olish mashqini bir kunda 3 marotaba bajaring. Ertalab, abetda kechqurun. Ya'ni diqqat e'tiboringiz nafas olishga va havo chiqarishingizga qaratilsin. Bu sizni diqqatingizni jamlashga yordam beradi va alg'ov-dalg'ov fikr xayollarni vaqtincha bo'lsa ham to'xtatishga o'rgatadi. Bu mashqni bir kunda 3 minutdan 3 marotaba bajarib yursangiz, borib-borib fikr xayollaringiz, chalg'ituvchi fikr xayollaringiz asta-sekin o'z o'rniga kelishni boshlaydi. Va yana maslahatim, pozitiv narsalar haqida o'ylang. Ma bu misarubka, bu misarubka deyiladi-ku o'zi haqiqatda. Ma bu misarubkani vaqti-vaqti bilan negativlardan bo'shatishga harakat qiling. Diqqat e'tiboringizni pozitiv narsalarga qaratishga harakat qiling. Bu yerda men sizga bizning ilohiy ayol treningimizni maslahat berishim mumkin. Ilohiy ayol treningimizda aynan sizning holatingizga to'g'ri keladigan juda ham ko'p texnikalar bor. Ya'ni ongni to'xtatishga, e'tiborni pozitivga qaratishga, yaxshilikni ko'ra olishga va umumiy motivatsiyani, energiyani ko'tarishga qaratilgan texnikalarimiz bor.